jahonni COVID-19 ga qarshi emlash boshlab yuborilgan. Ammo virusni to'xtatish uchun barcha emlanishi kerak. Boy va kambag'al. COVAX'ning maqsadi shu. COVAX nima u? COVAX vaksina hammaga yetishini ta'minlash uchun ishlaydigan loyiha. 2.6 million doza, 2 million doza, 10 million doza. Ba'zilarga ko'ra, boy davlatlar keragidan ko'p vaksina g'amlayapti. COVAX ishlab chiqaruvchilar bilan kelishib, bu yil 2 milliard dozani yetkazmoqchi. Uning aksari kambag'alroq davlatlarga beriladi va aholining qariyb 27%ini emlaydi. U qanday ishlaydi? COVAX'ni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti va boshqa guruhlar nazorat qiladi. Uni xayriyalar, xususiy donorlar va boy davlatlar moliyalaydi. Unga 180 dan oshiq mamlakat jalb qilingan. Eng kambag'allari vaksinaga pul to'lamaydi. Maqsad shuki, undan barcha foyda ko'rsin. COVAX'ga sarmoya kiritish bu pandemiyadan qutulish va iqtisodni tiklashning eng tez yo'li. U ish berarmikan? Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, COVID-19ni to'xtatish uchun global aholining kamida 70%ida immunitet hosil bo'lishi kerak. COVAX'ning bugungi suratida bunga yillar ketadigan ko'rinadi. COVAX eng ko'p xavf ostidagilar birinchi bo'lib emlanadi deydi. Virusning yangi turlari vaksina kuchini ozaytirishi mumkin. COVAX loyihasi emillayapti va qog'ozbozlikka berilgan degan tanqidlar bor. Ko'p davlatlar esa o'zlari vaksina kelishuvlariga erishishmoqda. Ammo COVAX rahbariyati u ish berishi shart deydi. Bu xayriya emas, undan har bir davlat manfaatdor. Yo birga suzamiz, yo barimiz cho'kamiz.